Toshkent shahrining turli nuqtalaridagi mardikor bozorlarida erkaklar bilan birga ish beruvchilarni kutayotgan ayollarni ham ko'ramiz. Bunday manzara ko'p yillardan buyon o'zgarmay qolmoqda. Ijodiy guruhimiz bilan Toshkent shahridagi noqonuniy mardikorlar bozorlarini o'rgandik. Qaysi nuqtaga bormaylik, ish beruvchilar mashinasi eshigiga yopishayotgan ayollar soni erkaklarnikidan kam emasligiga guvoh bo'ldik. Bu ayollar og'ir sharoitlarda noqonuniy faoliyat bilan shug'ullanishlariga nima sabab bo'lyapti? Faqat ishsizlikmi? Masalaga chuqurroq nazar tashlaydigan bo'lsak, muammoning boshqa tomonlari ham borligini ko'ramiz. 3 yildan beri mardikorchilik bilan shug'ullanayotgan Oygul Ismatova bu muammoni o'z hayoti misolida ochib berishga harakat qildi. Yoshligim yaxshi o'tgan. Ona Rossiyaga ketdi. Sam tashab, ayla, ona Rossiyaga ketdi, so'rilar yo'q, tufel tashab ketdilar. Akam bilan otam biri qurdik Buxoro viloyatiga. 1998-yil oila qurdim. Turmushga chiqdim. Lekin qaynonam yaxshi chiqmadi. Qaynonamni qo'l bizlar bilan erim bilan akamiz urushtirib, sahoqchilik tushirib, 3 oy ham yashamadim. Uyimizdan haydab oldik. Men homilador bo'lim. Qaynonamga aytdim shunaqa deb. Xursand bo'ldi. Vaqtinchalik xursand bo'ldi. Hech qancha o'tmay urushchan qichqirdi. Menga o'rimda turib yurish mumkin emas. Pasiyent rejim doktor yozib bergan edi. 7 oy o'rimda turmay yotdim. Biroq ham bo'lmasdan qaynaman davay dedi, uyinga ketmasan dedi. Boqmayman, yotgan holinga boqmayman dedi. Ota-onamga chiqib ketdim. Shu araga qayerdan pul topish maqsadiga qizimni singlimga tashlab bozorga simbichka sotdim. Anaqa yupqa deydi. Bo'g'irsoq pirajka pishirib sotdim mol bozorga. Shu bilan shunaqa qilib yuraverdim. Aradan 3 yil o'tdi. 3 yildan keyin qizim 3 yoshga to'ldi. Men homilador bo'lib qoldim. Homilador bo'lgandan keyin ikkinchisiga erim men ishlab boqolmayman seni. Abort qilib tashlagin dedi. Men abort noto'g'ri qilgan. Noto'g'ri qilganiga men operatsiya bo'ldim. Keyin qizimni o'limda qaynotamning oldiga bordim. Men shunaqa pulim yo'q, nima qilishim kerak dedim. Qaynotam aytdi, mazanga yurdilar, bir joyda aytaman, ishlaysanmi dedilar. Ishlayman dedim. Yaxshi, bitmagan o'g'li operatsiya uchun qonab turibdi. Ishlayman dedim. Keyin Toshkentga borasan, ishlaysanmi dedilar. Mayli, ishlayman dedim. Shu Toshkentga keldik. Qizim bilan ikkov er-xotin ikkalamiz keldik, bera ishladik oylikka. Tiplisan oylikka kirdik. Tiplisan egasi bilmasin deb attayin men yoshirib yurdim operatsiya uchun, ko'rmasin u, ko'rsa mani ishdan haydaydi. Menga pul kerak, muhtoj edim pulga. Даже hech kim norib qolmay qoldi. Pulga muhtoj bo'lganimdan keyin har zamonda qonasa almashtirdi ustimni. Deb desa egasi ko'rib qoldi. Ishlamagan bu turishi. Aytdim men o'zim javob beraman. Bir gap bo'lsa o'zim javob beraman, menga pul kerak. Ishlayman dedim. Mayli, uni o'zing bilasan, lekin ishlamagin, masanga mayli oylik to'layman dedi. Yo'q, men ishlayman. Ishchilar chiqsa ishladim. O'tir dedim, men o'tirmayman dedim, menga pul kerak. Oylikka ishlab yurgandan keyin mana ishchilar yollama, ishchilar olib kelinglar, kelasan. Ko'rdim, ishlashga muncha pul dedi. Men beri kam oylikka ishlab yurdim. Keyin majbur bo'ldim, menga pul kerak, uchastka tiklashim kerak. Pul kerakligi uchun men yana borib Markor bozorga chiqdim, majbur bo'lib ishlash uchun Markor bozorga ishlab yurdim. Qizim maktab borishga to'g'ri kelib qoldi. Shu bilan qaynonamga aytdim, qizimga qaraysizmi dedim. Ha, olib kelman, qarayman dedilar. Qizimni aytib berdim qaynonamga. Mayli, qaynonam qarasin, o'zini navirasiga deb aytib berdimda o'zim bir ishlab yurdim. Qaynotam telefon qildi, kelgin, срочно kelgin. Nima uchun dedim, kelgin dedilar, keyin ko'rasan dedilar. Borsam qizimni yosh 6 yoshar qizcha o'zicha boshini yuvgan, o'zicha chiqqanda krovat ustida yotgan. Kechikpayt, даже qaynonam qaramagan, ustlari kir, chir. Olib ketpachayni, beri hech kim qaramayapti deganlardan keyin yana qizimni olib keldim. Erim har xil qilg'ilar qildi. Mayli, shunga ham chidadim. Ichib, ko'p ichib mana urdi, shunga ham chidadim. Hech kimga bilsang aytmadim. Shunchalik xo'rladi, даже pichoq tiradi, gapirmadim, urdi. Nachi mata ichib kelib, o'zingni ashtaraka uzasan deb majburladi, lekin gapirmadim. Hech kimga gapirmadim, sababi qiz
qizim bor. Gapirmadi, katta bo'lib dedim. Boraka, ikkinchi qizimni homilador bo'ldim, ikkinchi qizim tug'dim, ikkinchi qizim ham mana bo'lanmas deb tuhmat qildi, lekin o'shani farzandi. Shunchalik tuhmat qildi, hech kim bilsa ham dasha aytmadim. Mayli, nima bo'lsa qo'ylim sinsa yengli ichga deb indamay yurdim chidab. Erim aytadi, sen o'zi uchastkaga yozib bersang bu narsani olmasan tinch qo'ymayman. Masalan, bugun bilsa o'ldiraman, ertaga bilsa o'ldiraman. Opalarim ajraldi, yaxshi yashamayapsan, ajral dedi. Odam so't dedim. Maymunni sirka o'rgatarlar. Nima uchun men bitta odam nima uchun men o'rgata olmaganim? Deb harakat qildim. Lekin maymunni o'chlan o'rgata ekani, lekin inson o'rgatish juda ham qiyin narsa ekan. Joy kelsa men o'zim bu quruqqa kullikka ishladim. 15 ming ishlasam 12 ming pulimni olib ichardi. 3 ming pulim qolardi. Mayli dedim. Shunga ham ehay. Men qaynonam yomon ekan. Men ham yomon bo'lmay, urush chaqish qilmay, milsaga aytmay. Chidab yurdim. Chidab yurgandan keyin 3 yil bo'libdi, 3 yil oldin bir kuni erim ochig'ini aytaman, shunaqangi ichib kelib urdi man. Dasha qip yalang'och qilib ko'chaga chog'irib haydadi. Ustimga bitta narsam yo'q, qip yalang'och ko'chaga chog'irib tashladi. Yo'qol, yo'qoldim. Ikkita qizim javraydi, onajon. Bitta xatiyab, dadajon, bitta xalat kiyib chiqsinlar dedi. O'zimiz bu xurga kullikka ishlab yurardim. Pul kerak, ishlaymiz desam, akamga qarz beruvdim. Akangdan borib qarz olgin, uni olib kelgin dedi. Men aytdim, u tursin. U bir nima, bir qaro kunimizga kerak bo'lar, ishlaylik, mana ishib bor ekan. Mana shu ishni qilib kelaylik, mana shu olib kelsak 20 kilo ichmasa, uni olsak, o'zimizni ro'zg'orimiz ko'tariladi. Yo'q dedi. Men ishga chiqib ketganman, borib akamdan qarz olib kelgan, uni olib kelgan, ichgan. O'sha kuni soat kechki payt 6 bo'ldi, men kelgim kelmadi uyga. Umuman uygam kelgim kelmadi. Soat 9 bo'ldi. Zo'rg'a keldim. Piyoda keldim, attayin taksiga minmadim. Uyga umuman kirgim yo'q. 10 bo'ldi uyga kirganimcha. Kelsam, ikkinchi katta qizimni shunaqangi urgan, lablar shishib ketgan, sochlar yozilib ketgan, tuzib ketgan. Sen onang bilan ishlashga bormading deb. O'zi uyga o'tiribdi erkak kishi. Nima uchun qizimni uradi? Jahlim chiqdi. Uchastkaga majbur bo'lib yozib berdim. Hamma gapni aytib berdim. Kechir meni. Men bu ishni qayta takrorlamayman dedi. Ey hay dedim. Erim, mayli, gapirmayman. Mayli hay dedim. Shunga ham ko'ndim. Arzani qaytarib oldim. Ishdan keldim. Nima qot qilay dedim. Hazillashib, shashlik pishir dedi. Uyga go'sh yo'q. Shashlik pishirdim men kulimda. Mayli dedim. Ishlab keling dedim. Shashlik pishiraman dedim. So'kinib qo'pol gapirib, qo'liga pichoq yugurib keldi menga tarzi. Sen dedi, menga pisandi qilib gapiribsanmi? Dedi. Men aytdim, "Boring, quyiga aqut bering" dedim. Qizing qilsin dedi. Ha, erkakku bitta quyiga aqut berish qiyinmi? Bitta quyi nima? Ishni qancha dunyo o'tib bermaydiki, shu araga 5-6 qadam yurib shuni o'tib tashlash qiyin, qilmayman men dedi. Pichoq ko'tarib kelganiga kichkina qizim yig'laverdi. Oyjon, oyjon, daming o'sa oyjon o'ldirib qo'yiladi. Qizlarim chiqib ketsa, ikka bir nimani ustiga tortishib qolsang, nechi marta bo'g'moqchi bo'ladi. Nechi marta urmoqchi bo'ladi. Aytmayman, ey hay, qizlarim ham aytsam, katta qizim o'zi qisilgan, zo'p bo'lgan, zo'pi bor uni. Yo'da marinol berishim kerak. Qizimni o'yim, men Toshkentga ketaman dedim. Men ham ketaman o'y dedi. Beri ishladi. Balog'at yoshi yetmagan qizim to'g'ri, men o'zim ishlatdim, majburlikdan. Beri kelishini men xohlamayman, beri yurganlarni ko'rganman, sigaret chekadi. Haqiqiy buzuq ayollar ko'p ko'rganman unaychilarni. Qizimni maktabdan qoldirib, ustozlar nechi marta gapirdi, direktor gapirdi. Men mahallaga borib yordam so'ray desam, mahalladagilar ishlasin ering dedi. Ering sog'ligi bor-ku, ishlasin dedi. Men nima qilay? Qaray aytay bu narsani. O'zim shu uchun ishlayman. Nima bo'lsa ham ishlab ro'zg'orimni ko'tarishim kerak. Men ham qaynonam yoshab yomon bo'lishni istamayman. Yaxshi bo'lishim kerak. 3 yil ishlayapman, 3 yil. Men shu mart oyiga kelaman, dekabr oyigacha shu yerda yuraman. Ishlab. Ishlayman, men bir kun ham qolmayman. Yomg'irmi, qormi, sovuq bo'lsa ham ishlayman, arzon bo'lsa ham ishlayman. Chunki menga hozir sog'ligim bor. Ya'ni 5 yildan keyin nima bo'ladi, Xudo biladi. Qizlar qo'mitasigami murojaat qilmadingizmi yordamga? Murojaat qilgan edim. Nechinchi yil? 2009 mi, 2008 yilmi?
بله سعی ایتام از دب شملان نمکم. خیر دیگه. من دکه خودم کسلان رایسی بورگم نیا. بله سعی ایتام من. شنچ من مثلا من کلی کشلی من. ویزم از رشدم نیا. تاکید نشون من. محل رایس کرد من. سعی خیر کشلی بذارم بر سرم آدم. ویزم با قوم اگر آدم کسلارم کنه با قادا. من از قید بر میلیون گذاشت کم. وش بر میلیون پول. تولگم سعی از 200 میلیون 300 میلیون تولگان در. قوگانه یک. خیر کت. من برسم پروژون نیاز اوبلادم یک کم سلگایل خود دگرست من تیپی سگشتم آیوگم نام ترت کیت آیوگلارم تابشکلارم هول من یه پول کی را گوشن اشلادم سنج از اوبلاد اشل پول تو بوم من مناق دگنگی شکید سوت کنی اما آلام کلوبت من کوی تو بلاد دگی اون تو رو تو بلاده لیکن یشان تو کنچه دمایزیم من شویل خود خلاصه سیمیم کسام مول کسام کسام کردیت اول بیارم مکتب تو گذاشت کردیت اول بیارم سالن آجام حرکت کردم اند بیرودم برخیلانه ایری یخش ایولان ازیمون برخیلانه ایرکیگیمون شنن خا کبچلی لکن کبسن کردم نشکر کبچلی گن کردم نشکر ایری یخش پول تو پاده ول مادر نماشون هکلاد شلب ورسام من ایرچن کسه نمکلشم کرد. بیتایی که بلورم بیتایی بلور سینیا مول خونه کلشم کرد. آش خونه بر کوخنو اتراده که بر کوخنو بیا. ما خاله که همه نسایت دوستم ازین اشل ازین توپ دید ولیم تور ولنم چنما. ارکت کلش کرد اودام زد. سوگه چکن چم ولیم انتلاته. بر قرقله که چخش چون. آخه بس انسان که آنلیگ موجودات بذار. ایستم از چون ایستم از نخود گیزم از کورشام هستم. ای من شو چون مرد که بزرگی کیم من اشلش چون.